Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana Lakur bayramiga keldik. Navro'z olam bayramiga. Kiryapti qizlar. Mana ustoz o'zi kutib olyapti. Tezroq kelsanglar ko'rishib olardik. Haqlavot marikalari. O'zimizni Oysuluvlar ekan. Sizni tanimabman, bahoriy bo'lib ketibsiz. Nimaga adras emas ustinglarda? Kim? Mana keldik. Mana qizlarimiz. Masakaliklar. Fotosessiya qilyapmiz. Hammamiz. Video qilasiz hozir. Bor. Meni eshitasizlar, qizlar, mikrofon chiqmadi. Hammanglarga assalomu alaykum. Xudo xohlasa hammamiz qo'limizni duoga ochib, bugungi chiroyli dasturxonlarda bo'lib, faqat katta motivatsiya olib ketasizlar deb o'ylayman.